O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 131-modda transport vositalarini mast holda boshqarish. Haydovchilarning transport vositalarini alkogolli ichimlikdan, giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast holda boshqarishi transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Xuddi shunday huquqbuzarlik transport vositalarini boshqarish huquqi bo'lmagan shaxs tomonidan sodir etilgan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 40 barobari miqdorda jarima solishga yoki 15 sutka muddatga ma'muriy qamoq qolishga sabab bo'ladi. Alkogolli ichimlikdan, giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast shaxsga transport vositasini boshqarishni topshirish, transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yildan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi.